Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti biologiya fakulteti, botanika va o'simliklar fiziologiyasi kafedrasi dotsenti Matkarimova Anorjon Abdukarimova bo'laman. Bugun biz siz bilan o'simliklarning ko'payishi mavzusi bilan tanishamiz. Mavzumizning rejasi o'simliklar ko'payishining mohiyati, o'simliklarning vegetativ ko'payishi, o'simliklarning jinsiz ko'payishi, o'simliklarning jinsiy ko'payishi. Barcha tirik organizmlar yangi, o'ziga o'xshash individlar hosil qilish xususiyati ko'payishdir. Ko'payishning mohiyati o'ziga o'xshash